Bum. Assalomu alaykum qadrdon do'stlar. E'tiboringiz markazida Zamon TV kanali va sizlar bilan uchrashib turganimizdan bog'oyatda mamnunmiz. Sizlar bilan men Saidakbar. Umuman olganda roligimiz muqovasidan o'zingiz sezganingizdek bugungi video roligimizda mehmon bor va bu mehmon Jihat at-Turboniyning Islom ummatining 100 buyuk shaxs kitobi. Umuman olganda shu kungacha nechta video rolik chiqargan bo'lsak, hali hech qaysi video roligimizda biron bir kitobni sizlarga o'qib ko'rishni tavsiya qilmagan ekanmiz. Va ushbu kitob biz uchun eng yangilardan bo'lmoqda va eng birinchilardan ham bo'lmoqda. O'ylaymizki, shu roligimizdan so'ng balki keyinchalik ham boshqa kitoblarni ham ommaga olib chiqish sizlarga olib chiqishni tavsiya olib chiqish nasib qilib qolishi ham mumkin, albatta Xudo xohlasa. Umuman olganda bu kitobni yana bir olib chiqib sizlarga tavsiya qilishimning yana bir sababi bor. O'zingiz o'ylab ko'ring, islom tariximizga o'z hissasini qo'shgan 100 buyuk inson kimlar ekanligi va ushbu insonlar qanday hissasini qo'shgan va ular kim bo'lganligi bilan qiziqmayapsizmi? Umuman olganda o'zim ushbu kitobni o'qib ko'rgan inson sifatida sizlarga tavsiya qilyapman. To'g'ri, bu kitobni o'zim to'liq o'qib ko'rganimcha yo'q, biroq hali to'liq o'qib ko'rmagan bo'lsam ham fikrlarim juda ham ijobiy. Menga umuman olganda yoqdi. Va ushbu kitobda kimlar haqida yozib qoldirilgan? Mag'rib burguti, Iroq arsloni, Allohning qilichi, Braziliya ozodlik kurashchisi, charroqlik asoschisi, Sahro arsloni, Rasulullohning xavorisi, afsonaga aylangan Kavkaz o'g'loni, Kavkaz arsloni, buyuk dengiz sarkardalari, buyuk usmoniy simo, arslon changalidan tutgan inson, buyuk islom sayohi, to'rt buyuk imom, uch qahramon, Falastinning sotishdan bosh tortgan xalifa, Afrikaning ulug' arsloni, Kuvayt fotihi, islom ummatining noma'lum jangchisi. Umuman olganda siz ushbu insonlar kim bo'lganligi, kimlar ekanligi va ushbu taxallusni qanday qilib, nima sababdan olganiga qiziqib ko'rmayapsizmi? Shaxsan men ushbu kitobni olishdan oldin juda ham istagandim ushbu kitobga erishishni va umuman olganda bu kitobni olishdan oldin bir men uchun bir qadrli bo'lgan tunda yutuqli sovg'aga qo'yilgan edi bu kitob. O'sha tunda men bu kitobni yutib olishni juda ham istagandim. Biroq o'sha tunda men bu kitobni yuta olmadim va o'shanda o'zimga niyat qilib qo'ygandim. Hamali nasib ekani yuta olmadim, biroq hech bo'lmaganda sotib olib bo'lsa ham o'qiyman degan niyat qilib qo'ygandim. Buni qarangki, oradan ko'p vaqt o'tmasdan Allohning chevarchiligi shu kitob go'yoki qo'limga sovg'aday bo'lib kelib qoldi. Endi qanday sovg'ada kelib qolganini sir bo'la qolsin. Umuman olganda bu kitob hozirgi vaqtda sotuvda ham mavjud. Sotuvda adashmasam 1000 yoki 1.5 ming rubl atrofida bo'lishi mumkin. To'g'ri, biroz qimmatroq bo'lishi ham mumkindir, biroq shunga yarasha. Umuman olganda bu kitob shunga arziydi. Xo'p, endi ichidan ochadigan bo'lsak, kitob va uning tarjimasi haqida va ko'p muqaddima shu haqida yozib boshlanadi va ushbu kitobni o'qishlik bilan qanday savollarga ham javob olish mumkin. Tarixga tajovuz nazariyasining asosiy mazmuni nimadan iborat? Tarixga tajovuz qilganlar kim o'zi? Muhammad sallallohu alayhi va sallam ummatiga mansub eng birinchi buyuk inson kim bo'ladi? Qaysi xizmatlar uchun u bunday mavqega ega bo'lgan? Aka-uka Barbarosalarning tarixi qanday bo'lgan? Qanday qilib ular minglab aybsiz jabrlanuvchilarning cherkovini mudhish qiynoqlardan qutqarib qolishgan? Tarixni hammadan sir saqlagan Ari kim bo'lgan? Qanday qilib u o'zidan keyingi tarixiy jarayonlarni o'zgartirib yubora oldi? Nima uchun cherkov Ari'ning tarixini hammadan, ayniqsa o'zining nasroniy qavmidan sir tutib keldi? Vizantiya imperiyasi tarixidagi eng buyuk imperator qanday qilib islomni qabul qilgan? Muhammad sallallohu alayhi va sallam payg'ambarlik risolati hali boshlanmagan davrda qanday qilib Yevropada muvahhidlik qirolligi vujudga keldi? Unutilmas Kadis muhobasining tafsilotlari va ushbu jang sherlari kim bo'lgan? Zallak bo'sag'asidagi shonli jang tarixi qanday bo'lgan? Safoviylar kim bo'lgan? Ular qanday paydo bo'lishgan va daf bo'lishligi va yana paydo bo'lishligi? Usmoniylar kim bo'lgan? Ular qanday qilib vujudga kelishgan va g'oyib bo'lish va yana qaytishgan? Yuqoridagi sanab o'tilgan va ko'plab boshqa islom ummatining hayajonga keltiradigan
qiziqarli savollarga javob berish uchun mazkur asarda bitilgan hodisalar bayoni bilan diqqat bilan tanishib chiqing deb Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuning hayoti bilan boshlanar ekan xudo xohlasa. Biroq hozirgi o'qib bergan savollarni to'liq o'qiganim yo'q, o'zingiz ko'rib turganingizdek. Biroq men biroz vaqtdan unumli foydalanish maqsadida qisqartirib kerakli joylarni o'qishga harakat qildim. Umuman olganda ushbu islom ummatining 100 buyuk shaxsi deb nomlangan yangi loyihani ochsakmi-gan degan niyat ham bor edi zamon to'i bilan jamoamiz bilan albatta. Biroq bu narsa qaysidirmondagi sizlarga ham bog'liq. Agarda ushbu kitobdagi 100 buyuk shaxslardan albatta kuchimiz yetgancha tanlab olib, o'sha insonlarning hayotini o'qib sizlarga bayon qilib berish niyatimiz bor. Agarda ushbu videorolikimiz sizlarga manzur kelib, agarda o'z aktivligingizni ko'rsatsangiz, izohlarda ushbu kitob va videorolik haqidagi fikringizni ham namoyon etadigan bo'lsangiz, keyingi roliklardan ushbu kitobga ham batafsil to'xtalib, o'sha insonlarni hayot bilan bayon qilib berishga harakat qilamiz. To'g'ri, bu kitobda hali to'liq insonlarning tarixi, bu 100 buyuk shaxsning 100 buyuk shaxsning tarixi to'liq yozilmagan bo'lsa ham, qisqa-qisqa qilib, jumlachalik qisqa emas-ku, biroq yetarlicha ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin, umuman ma'lumotsiz bo'lgandan ko'ra. Va hozirgi vaqtda global muammoga aylanib kelayotgan o'sha TikTok, PUBG va shunga o'xshash vaqtni behuda sarflaydigan o'yin ilovalaridan ko'ra shu narsani o'qib ko'rish foydaliroq deb o'yladim do'stlar. Mana shunaqa do'stlar, Zomon TV kanalining bugungi sizlarga ilinib chiqqan, atayin tayyorlagan ushbu kitob haqidagi videoroligi shulardan iborat edi. O'zingizni asrang, sog'-salomat bo'ling. Keyingi roliklarda uchrashguncha, xayr. Zomon TV'da qoling. Bum!